Yaxshi tortmasa keragi yo'qda uni. Bitta metda o'tirsangiz, ovqat yadi desangiz tursa, olgan bo'lsam. Ishlatganingiz nima ishlatasiz? Man buni ham 600 600 ming olibsiz bundan keyin. Bo'lsa, man boshqa olishim to'g'ri keladi. Bundan yangi tashqariga sotib aka mana shunaqa. Ketaman, shu turibdi deyman. Nima qilaman-da? Ha, ana shunday, so'q desa, 200 ming, 100 ming qo'shib bo'lsa ham kamol ishlar. Sotilib ketadi bu aka. To'g'ri, to'g'ri. Sizda turadi bu narsa bo'lgandan keyin. Ular sotilib, sencha olish kerak. Hamsiyasi bilan knopka. Ya knopkani ishlatsangiz bo'ladi. Qo'lda. Qo'lda. Masalan, ishlatasiz. Ertaga unaqa chiqaman. Ular aka turibdi deyman-da, bo'ldi desa, sразу boraman, ustiga pul qo'shib olib qo'yaman.